Shunday tekis yer edi. Yer edi, ha. Noldan bitirib chiqdik. O'ylanishmasin, qisqasi noldan bitirib chiqdik. O'shanga qarab nima deydi haligi, narxini aytsam, "Vo" bo'lib ketmaydida. Nol joy tushgan расход ini shunga qarab arzon bo'lgan, arzonga bitgan. Va bu hozir shifrimiz bir tarafdan yaxshi, qalin shifr, lekin buni mana shu issiqda shifr rosa qiziydi, keyin salqin tushganda ham qo'ra sovumay turaveradida. Sovumay turadi, issiq bo'lib turaveradi. Mana bu shiferni hozir потолок qilmasak, потолок qilmaydigan bo'lsak, shifer issiqni berib turaveradi pastga. Ha, pastga. Mana muncha, mana buncha demaylik. Masalan, men примерный hisob kitob qildim. Endi примерный emas, har qalay hisob kitob qildim. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, biz muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka ukalarimiz. Akalar, anchadan beri kutayotgan bir noodatiy videomiz bor, xudo xohlasa o'zi videoni boshidan bilgan bo'lsangiz kerak, akalar, anchadan beri niyat qilib turgan bir videomiz bor edi, xudo xohlasa boshladik. Akalar, bugun hafta kuniga payshanba, 1-may, barchamizga boshlangan oy, boshlangan kun fayzli, barakotli bo'lsin deya biz videolarimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'idan arzonchi оптом chi akalar, qo'ralarni ham xudo xohlasa mana bunday yangisidan boshladik. Abdubar akamizni qo'ralarida, yangi bitgan qo'ralardan. Assalomu alaykum. Abdubar aka, tuzukmisiz? Rahmat, Charchamay, tuzukmisiz? qo'ralar bitirib oldingiz. Anchadan beri akalar, videolarni olib, hech esdan ham chiqib qolibdi. Uning uchun ming bor uzr. Xudo xohlasa ikki martami video qildik orada, qo'ralarni mana bunday bitirib olibdi akamiz. Endi bularni qo'ra qanchaga bitgan, qanaqa tarzda bitgan, narxlar, hop, narxlari, oxirlarini, xudo xohlasa hamma ma'lumotni to'liq berishga harakat qilamiz akalar. Videoga bitta-bitta like bosib, kanalda ham bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Unda biz videomizni boshladik. Hop, Abdubar aka, birinchi qaydan boshlaymiz? Qo'rani uzunligidan boshlayveraylik, bunaqasi qancha Hop, metr? qo'rani uzunligi, Nuriddin, boshida ma'lumotni beramiz. Bu narxini aytishdan oldin boshidan boshlaylik, noldan boshlagan bo'lsak, bu qo'rani shunday mana shu nol edi. Nol edi. Nol yer edi. Yer edi, ha. Mana shu mana devorlar ham yo'q, qo'rani orqasidagi boshqa mana to'g'ridagi devor ham yo'q edi. Bu ham devor yo'q. Mana shu qisqasi shunday tekis yer edi. Yer edi, ha. Noldan bitirib chiqdik. O'ylanishmasin, qisqasi noldan bitirib chiqdik. O'shanga qarab nima deydi haligi, narxini aytsam, "Vo" bo'lib ketmaydida. Nol joy tushgan расход ini shunga qarab arzon bo'lgan, arzonga bitgan yoki qimmatga bitganligini obunachilar Baho berib o'zlaring qo'yishadi. Baho berib qo'yasizlar. Bu tagidagi akalar, bu стяжка ham yo'q bo'lgan, oddiy nol yer bo'lgan, xudo xohlasa haligi ekin ekib turilgan. Ekin ekib turilgan yer bo'lgan. Joy bo'lgan. Bog' Buni bo'lgan, noldan da. ko'taring akalar. Hozir narxini aytib o'tamiz akalar, o'zlariga baho berib qo'ysin. Noldan ko'tarilgani uchun. Xo'p, Aka, qaydan, qaysi tomondan boshlaymiz? Nuriddin, bu taraf qo'rani mana shu qo'rani chekkasidan boshlab nari qo'rani chekkasigacha 13 metr. 13 metr. 13 metr. 13 metr. Bu tarafniki 12 metr. Bu taraf bu tarafga qaraganda 1 metr kichkina. 1 metr kichkinaroq, ha. U yog'i molxona bor. Ha, molxona, og'il bor ekan bu yog'i. Hop, bu yog'i qo'yga mo'ljallangan akalar, qo'ramiz. Hop, bu narsa endi keldi ketdi qo'y uchun mo'ljallangan. Misol uchun, hop, bu hop, yeri bor, manasi ozgina haligi pastroq keldi ketdi. O'rtani bo'lingan mo'ljallangan. Sababi nimaga baland qilinmaganini sababi, biz savdo bilan shug'ullanamiz. Qo'y keladi, 2 kun, 3 kun turadi, ketadi. O'shaning uchun sal pastroq, havo ham aylanishi yaxshi. O'sha keldi ketdiga mo'ljallangan. Mo'ljallanganda. Endi aka, bunaqa qo'ra qilib, misol uchun mana shu 12 metr deyapsiz, 12 metrlik qo'ra qilib turib, haligi qiladigan odamlar ham bor. Misol uchun bitta qo'ra 15 ta qo'ydimda haligi qilib turib, boqadoqillar bor. Uni ularga qanaqa tavsiya berasiz? Misol uchun hozir bu kattaroq qo'y boqsa, bu pastlik qilishi mumkin. Bu Ha, devorlar bunday qiladi. o'rtadagi. Masalan, Mana aka, kirib ham ko'rsatib ketay. 50 ta, 60 ta qo'y boqadigan odamga mana uni maslahat beramiz, sal balandroq qilinsa, шлакоблок urilgan bunga, Шлакоблок. Ustidan rodmi tortilgan. Шлакоблок bitta, ikkita шлакоблок qo'shilsa, mana qo'y qo'zi olib kelib turib, boqib turib, masalan, katta bo'lgandan keyin qo'y narigi qo'raga sakrab o'tib ketib yo boshqa bo'lmaydi. Ha. Bu akalar, keldi ketdiga mo'ljallangani uchun pastroq qurilgan bu qo'ramiz. Buni ham haligisini. Balandligini o'lchab qo'ying metrda. Xo'p, buni balandligi 80 ekan. 80, salkam 80. Bu 80 keyin bitta shularga blogerimiz 20 chiqsa 110 da 110 dey. Ha, 110. 110. Nimagaki hozir mana yer bitta shlaka blok tagida qolib ketgan. Ha, bu Qo'rani ichiga mana tuproq tashalgan-da. Ha, haligi Bitta shlaka blok, ha. Bitta shlaka blok tagida qolgan. Tagida qolgan. Ha. Ha, akalar, demak tavsiya berasizki, misol uchun bitta shlaka blok o'lchashadi, misol uchun bunga yana ikkita qo'ysalaring, qo'y kattaroq bo'lganda, misol uchun nari qo'raga sapchib o'tib ketmasligi uchun haligi devor bo'ladi. Ina yana bitta eslatma akalar, bu qo'ramizda bu yoqdan ko'rinishi endi mono narsaga aka. Ha, to'g'ri gapirayotgan bo'lsa, mono narsaga yana bitta qo'shib qo'yishsa, beydan ham oshib ketadigan o'ylar bo'ladi-da. Bizniki to'g'risi gap, qo'zi olib kelamiz, yemlab boqmaymiz-da. Ag'da qo'ralamiz, o'zimiz ham qo'y boqamiz. Balandroq, bunisi ham balandroq, bunisi ham balandroq. Nimagaki biz qo'zi olib kelamiz, qo'zi baydan chiqib ketolmaydi sakrab. Baydan ham o'tolmaydi. Qo'zi olib kelib ketadi. Keyin u o'zimiz ham boqamiz. Masalan, odamlar bo'ladi. 50 ta, 60 ta, 100 tagacha qo'y boqaman, yemlab boqaman deydigan odam bo'lsa, masalan, buni ham balandroq, manoni ham sal manoni uzunroq qilib turib, managa ham bitta, yo bo'lmasa manoni o'zini balandroq qilib qo'yilsa, katta qo'y bo'lib chiqib ketmaydi. Qo'zi sakrab chiqitolmaydi baydan. O'shaning uchun bitta qilingan, buni ham pastroq qilingan. Yemlab boqaman, 50 ta, 60 ta deydigan akalarimiz bo'lsa, hammaga yana bitta qo'shib qo'yishsa, sakrab chiqib ketmaydi. Sakrab chiqib ketmasligi uchun himoya vazifasini o'tab turadi. Ine mana eshikni ham ozgina kattaroq qilasizlar. Bu narsasi ham, ine mana narsa ham hozir qo'zi hali chiqitolmaydi. Endi boqadigan akalarimiz o'zlari bilishadi. Buni ham sal haligi kattaroq mustahkamroq variantdan qo'ygan yaxshi. Xo'p, demak aka, oxirlarni ham bunaqalarni o'lchab ketdingiz hozir. Oxiri 30 santimetr, Xo'p, kengligi 30. Kengligi 30. Bunaqasi qancha? Hasha tushish haligisi. Xo'p. Bu 20. Bu 20. Chuqurligi 20. Ha, chuqurligi 20, bunaqasiga 30 akalar. Endi bu kengligi qo'ygan mo'ljallangan. Asli boqiladigan qo'ylar ham tushaveradi. Ozgina Tushaveradi bu. hashatni, berilgandan keyin yemni shunday solsangiz, yeb olishadi o'zlari. Bunaqasi ochiqligi qancha ekan? 25. Bu 25 ekan. Qo'yni kallasi xotirjam chiqaveradi. Katta qo'yni ham, Katta qo'zini ham qo'y ham, kallasi qo'ziniki ham o'ylanmay chiqaveradi, xudo xohlasa. qilishaveradi. Xo'p, endi buni yerdan balandligi qancha chiqyapti mana qo'rani haligi chikitmaslik haligilari uchun? Xo'p. Buni yerdan balandligi mana tashkamini orasi 33 ekan. 33. 33. 30 bo'lsin ham mayli. 30 bo'lsin, qo'y chikitmaydi. Tagidan 30 dan qo'y chikitolmaydi. Nimagaki eng kichkina qo'zini ham bo'yi 65, 60 chiqadi-da. Kichkina qo'ylar. Endi Kichkina misol qo'zilar. uchun bunga sig'maydi. Demoqchimizki, mana shunday holatda bo'lsa yaxshi bo'ladi. Endi qo'ra qilayotgan akalarimiz o'zlariga moslab ketishaveradi birinchidan. Shunaqa. O'zlariga moslab ketishaveradi. Oxirlar menimcha normal deb o'ylayman. Nimaki, hop, 30 ga 20 chiqdimi? 30 ga 20. 30 ga 20, chuqurligi 20, Chuqurligi 20 eni chiqdi. 30. Endi undan oshib ketadigan bo'lsa, haligi qo'zi boqishsa, buni intilib haligi bo'lib qolmaydi-da, to'g'rimi? To'g'ri. O'sha ma'noda ham aytib ketamiz. Endi aka, hop, buni, hop, endi aka buni uzunligi qanaqa chiqadi bunaqa balandligi? Xo'p, sheperdan yergacha 260. Ha, bu mana haligina strabildan yergacha. Mana strapildan, mana shu strapil tepasidan yerigacha 260. Bu yergacha 260. 283 atrofida chiqadi общий. Mana bilan hisoblasangiz, misol Sheper bilan hisoblasangiz shunaqa. 3 ga boradi. Yo'q, bunday bo'ladi. Uchiga boradi. Bu qo'ramiz hali yakunlangani yo'q, ozgincha расход i bor. Mana shipirimiz issiqni o'tkazmasligi uchun mana strapildan o'lchayapman hozir. Ha, bu Strapilni tepasidan o'lchayotganim sababi ana shu bekiladi. Patolog bo'ladi. Patolog bo'ladi hali bu. Patolog bo'ladi. Endi o'shani eslatib o'tmoqchi edim. Akalar, bu yozgi kunda bu shipirni o'zida qo'ylar issiq beravermaydi pastga degan akalarni savol tug'ilayotgan bo'lishi mumkin. Bunga qanaqa puk eng ya'ni innovatsiya yechim bo'lib qoldi. Ha, bu hozir shipirimiz bir tarafdan yaxshi, qalin shipir, lekin mana shu issiqda shipir rosa qiziydi, keyin salqin tushganda ham qo'ra sovumay turaveradida. Sovumay turaveradi, Issiq bo'lib turaveradi. Mana bu shipirni hozir patolog qilmasak, patolog qilmaydigan bo'lsak, shipir issiqni berib turaveradi pastga. Ha, pastga issiq berib turaveradi. Bunga Kechqurun ham qo'ylar qiynaladi. Ventilator qo'yamiz hali bu yerga. Sovutgich qo'yiladi. Havo aylanib turishi uchun. Mana yerga дымоход qo'ymaganmiz bu qo'raga. Bunga keragicha ventilyator, mana issiq to'sish uchun потолок qilinadi. Xo'p, aka, endi ichiga kirib biz bunaqasini o'lchab ketamiz. Har bir qo'rani ichini. Qo'rani ichimi bunaqasi? Ha, bunaqa. Qo'rani kengligi bu 12 metr bu tarafniki. Xo'p, общий 12 metr bo'lsa, 3 ga bo'lingan. 3 ga bo'lingan. 4 metrdan. 4 metr. Bitta qo'ramizni eni 4 metr, bu yog'i 3 metr. 3 ga 4. 3 ga 4 bo'lgan. Hop. Bunaqasiga, akalar, 3 metr, bunaqasiga 4 metr. 4 metr, ha. Ha, qo'ydik. Hamma qo'ra bir xil bo'lardi. Bir xilda bular. Ha. 12 metr. 12 metr 3 ga bo'lingan. Akalar. Hammasi qo'ralar. O'g'irni размер i ham, eshikni Hammasi размер i ham, ana shu birinchi qo'ra bilan hammaniki bir xil. 12 xil. metr 4 ga bo'lingan, qo'rani ichi ham, mana oxiri ham bir xil. Bir xil. Hammasi bir xil chiqqan. Endi xo'p, yana bitta savol. Bu yoq 13 metr bo'lsa, ana shu qo'ra kengga o'xshayapti. Ana shuni ham bir ko'rsatib ketaylik. Qani, Nuriddin, bu qo'ramiz 5 metr bo'lgan. Bu 5 metr. Ha, 13 metrligini sababiga 1 metr bu qo'raga qo'shilgan. Birinchi qo'raga Birinchi 5 metr qo'raga. bo'lgan. Endi, aka, yana bitta savol, aka. Aka, endi misol uchun nechta sig'adi bu qo'ylar qo'raga qo'y degan savol ham bo'ladi. Xo'p, примерно Nuriddin, mana shu 5 metrli qo'ramizga 20 ta 25 ta qo'y sig'averadi. 20. 20 ta 25 ta qo'y sig'averadi. Asli haligi solsangiz sig'averadi, lekin mana Oxiriga sig'may qoladi. Hashak yeyish kerak. U 20 ta bor borsa 25 tagacha qolmasangiz, mana oxirida hammasi hashak yeyiladi. Endi, aka, bu boqadigan akalarimiz qurishsa, misol uchun boqadigan akalarimiz qurishadi. 15 ta qo'y solishsa, mana shu oxiri xotirjam sig'averar ekan. 15 ta qo'y solishsa, xudo xohlasa, qo'ylar semirgan paytda ham, o'sgan paytda ham xotirjam keng mo'l bo'lib yemni yeyaveradi. Ha, yem deyaveradi, tushaveradi. Endi, aka, bitta narsa, ko'pchil haligi oxirida temirdan quryapsiz-a? Temirdan quryapti. Endi yog'ochdan qurilibdi. Temirda qanaqa ziyoni bo'lishi mumkin? Endi o'shani ham bir ziyonidan haligi qilsangiz. Endi taxta Xo'p. Endi ziyon bo'ladi demayman temirdan bo'lsa. Durustmi? Ziyon bo'ladi demayman. Nimaga ziyon? Cho'ntakka ziyonda. Ha, cho'ntakka ziyon. Cho'ntakka ziyon. Xo'p. Endi bizni bunaqa qilganimiz sababi temir oxirida mahkamlashga o'ylandik birinchidan. Ha, ha, ha. Ikkinchidan, keyin biz akalarimizga maslahat beramiz. Temirdan ham qilinsa ham bo'laveradi. Temirdan Ana ham unaqa bo'laveradi. turibdi oxir. Ha, u oxirlardan. Unaqa temir oxirlarimiz ham ko'p. Shunaqalardan qotirib qo'ysa ham bo'laveradi. Qarang, mana shuni ham shunday ko'rsatib ketay, akalar. Ha, bulardan ham qotirsangiz bo'laveradi. Endi bitta narsa, akalar. Ha, keldi ketdi qo'ylarga paqirlab tosh yurmasdan, mana, akalar, montaj qilib qo'ygan ekan suvlarni. Ha, bu ham tushar ekan, mana, akalar. Bu ikkita oxirimiz sug'orish, adashmasam. Va qo'ylarni, masalan, chiqarib, shuni chiqarib yuboriladi. Bitta qo'rani chiqaramiz, suvni ichadi, qolmaymiz, nari qo'rani chiqaramiz. O'sha suvni ichadi, kirib Suvni ketadi. ichadi, Shunaqa kirib keldi ketadi. ketdi qo'y, shunaqa bo'ladi. Ha. Xo'p, endi bularga, xo'p, ikkita qo'ramiz qanchadan tushgan? Bu 5 metr Xo'p, u bo'lsa, 5 metr, bular 4 metrdan tushgan. 4 metrdan tushgan ekan. Xo'p, buniki ham manonikiga o'xshagan, balandligi bir xil buni ham. Balandligi hammasi bir xil. Balandligi bir xil. Bunikiga haligi, demak, форточка ni ochib ketishibdi. Форточка Har ochib bittasi. ketilgan, bu yerda havo xotirjam aylanadi, keyin u tagidan дымоход ham ochib ketilgan. Ha, u pastda, Ay, ha. pastda дымоход ham bor ekan mana. Pastda дымоход ham ochib ketilgan. Bularda muammosi yo'q. Ventilyator qo'ysa ham bo'laveradi, qo'ymasa ham bo'laveradi. Bu yoq tarafga ventilyator qo'ymasa bo'lmaydi. Nimagaki Bunda yerda- дымоход ochilmagan. Nimaga- Ozgina ozgina ochilgan ekan, xolos. Ayam bekilib ketadi потолок da. Ha, Ayam потолок da bekilib ketadi. Bu yerga дымоход ochmaganimiz sababi, Nuriddin. Xo'p, bu taraf o'zimizni uyimiz. Ha, Bu taraf qo'shniniki. Qo'shniniki, ha. Endi Qo'shniga Qo'shni- ziyonimiz tegmaslik kerak. O'sha narsani o'yladik. O'shancha ochmadik. Bu yerga Ha. ventilyator qo'yib bir amallaymiz. Xudo xohlasa, yaxshi bo'ladi hammasi. Yaxshi Endi bo'ladi. siz o'zingiz, masalan, obunachilar, o'zingiz uyingizga qo'ra qurmoqchi bo'lsangiz, shunaqa ikkita дымоход 4 metrga pastiga ikkita дымоход, tepasiga bitta форточка yetadi. Ha, Uyingizga, uyga ha. bo'lsa, ha. O'zingiz Endi uyingizga bu qiladigan yog'i bo'lsangiz. qilinmagani sababi, akalar, qo'shniga ziyon tegmasligi uchun. Endi nima desam bo'ladi, bu yoqda o'zi qo'yni boqsangiz ham, mana, hidi urib turadi-da, дымоход bo'lsa Ha, ham shunaqa, chiqadi. Masalan, qo'yni hidi bo'ladi endi. Qo'yni mana go'ngini hidi bo'ladi, boshqani hidi bo'ladi. Qo'shninikiga birov chaqirib shunday kirganda hidi urib berib Ha, urib turmasi berib, kerakda. ha. O'shaning uchun. Дымоход qo'ymadik. Hamma Xudo xohlasa, haligi nima desam, ventilyator hammani o'ylagan holatda qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Birovga ziyonimiz tegmasa yaxshi bo'ladi, xudo xohlasa. Endi yana nima qoldi? Narsasi bu yoqqa свет dan ham qo'yib qo'yishibdi. Uchta Свет qo'yib qo'raga, qo'ydik. uchta. Zaruratdan qo'yimiz hozir yo'lda kelyapti. Xudo xohlasa, Xudo ertaga xohlasa, videomiz ertaga chiqadi. Nariga ko'proq qo'yimiz kelyapti. O'zi qo'y ko'payib ketganidan qayerga qo'yishni bilmasdan bu qo'rani ham qildik. Xudo xohlasa, nari tarafdagi qo'raga tushiramiz. Mabodo degan joyga sig'may qolsa, chayga ham qomaveramiz degan maqsadda свет ni bugun обед gacha o'rnatib qo'ydik. O'rnatib qo'yildi свет imiz. Aka, mana shu o'rtacha mana shu свет ni narxi qanchaga tushdi? Hop, Hop, endi aka, qanchaga tushdi endi примерно? Hop, 3 ta, 6 ta olib kelibsiz mana свет dan. Ha, примерно свет ni Dona. 45 ming so'mdan, lekin 40 ming so'mdan qilib berdi, oltitasini oldik. Oltitasi 40 ming so'mdan. Bu bitta yoqib qo'ying, shunda ko'raylik. Haligi kechqurun yorish uchun, aka, iloji boricha videoda qo'yib ketamiz, agar kechqurun chiqmasa. Hop, kechqurun yorishlarni ham iloji boricha qo'yib ketamiz mana, akalar. Normal yoritadi ekan lekin. Kechqurun bu hozir bilinmaydi, lekin kechqurun oltita свет yoqsam, mana shu Bu yoqqa Mana tushaveradi. Xudo xohlasa, яркий bo'lar ekan. Яркий bo'ladi. Kechqurun yoqib ko'rdim, chiroyli bo'lar ekan. Chiroyli, яркий bo'lar ekan. Endi akalar, bu свет boqadigan akalarimiz qurishi mumkin. Ha, bu свет dan haligi kechqurun mabodo kech qolib ketib, misol uchun, yemini kechroq haligi qilgani ham yorug' bo'lib, yorug'siz ushlab beraver ekan, xudo xohlasa. Xotirjam. Hop, endi akalar, bu разведка ham qo'yib ketilgan orada endi misol uchun ehtiyojlar bo'ladi. Bu yerda qo'yni junni olish mumkin, ha? Ha. Junni olish Endi mumkin, bu junni masalan tortib har olish. bitta haligini qo'rani o'rtasiga разведка qo'yib ketganimiz sababi asli, masalan, qo'y boqadigan odamga bu разведка ga ehtiyoj bo'lmaydi. Masalan, biz keldi ketdi qo'y deyapmiz. Qo'y keladi, 100 ta 100 ta qo'y keladi, qo'raga qamab, mana yerda yungini oldiramizda, mashinkada yungini oldiramiz. Uning uchun tok kerak. Tok kerak. Tok endi bundan удлинитель qilib tortib olish mumkin, pastroqqa. Oltita, yettita odam oladi. Masalan, baydan ikki kishi tortadi, mana yerda olaveradi. Narisini ikki kishi tortib, baydan olaveradi. Ulardan ham ikki kishi, ikki kishi bo'lib, Tortib olishaveradi yungini, qo'ylarni yungini. Uning uchun ham tok kerak. Hop, endi aka, nima o'zi qoldi? Sekin qo'ra bitgan narxiga o'taveramiz. Endi общий gapirib qo'yaman. Hozir endi video ham ozgina cho'zilib ketdi. Oxirigacha ko'rishga ko'pchilik toqati ham haligi bo'lmaydi. Hop, endi aka, Hop, endi Nuriddin. Примерный narxini aytib ko'ring. Общий taxtasi qanaqa haligi ketgan narsasini aniqmaylik. Hop, mana muncha, mana buncha demaylik. Masalan, men примерный hisob kitob qildim. Endi примерный masala qilib hisob kitob qildim. 45 million bilan 50 million o'rtasida. 45 million bilan 50 million atrofida. Endi akalar, o'zi jicha bichalik bo'lgandan keyin bu pullarni ham qo'yilsa, o'shunaqa 50 million atrofiga borib qoladi. Hop, mana потолок qildiraman bunga. Потолок qildiraman. Bu qo'ra bilan nari qo'yib потолок qildirasiz. Yana mayda chuyda расход i bor qo'rani haligi nima, 100% bitgan yo'q hali qo'ra. Hali 100 ga 100 40 bo'lgan. Aytyapman, 45 million bilan 50 million o'rtasida. Hop. Xudo xohlasa, bir 50 million, 50 million oshiqqa qo'ra, xudo xohlasa, bitadi 100%. Ha, 100% bitadi. Endi bitta savol aytdik, boshida ham aytdik. Narxiga akalar ko'pchilik o'ylanib qolyapti. Bu aytganlaridek, стяжка si ham ichida, noldan qurilgan qo'ra. Misol uchun, u yoqda darvoza qilingan, полный mana shu yerda стяжка qilingan, nechidir kubni. Necha kubni стяжка qilingan и bitta narsa пеноблок bilan urilgan, ha? Hop. Nuriddin. To'g'ridagi пеноблок emas, o'zimizda g'isht. Ha. Keyin manaqa qo'rani orqalari bor, mono qo'rani orqasi bilan nari qo'rani orqasi, ash boshini oxirigacha o'z oyoq розмер tortilmagan. Ha, hali Пеноблок. Пеноблок dan qilingan akalar, so'zish bilan ko'rsatib ketaveray. Hop, mana akalar, пеноблок. Hali ja qo'tilmasgan. Пеноблок dan qilingan. Bu yoq O'shani hisobiga ham, misol uchun, haligi yeb qolgan bo'lishi mumkin. Endi ba'zi bir akalarimiz шлакоблок tavsiya qilishadi. Шлакоблок, aka, aytganingizni shipir isitib berganda, u ham u yoqdan quyosh tushsa issiqda ovolatda kechki paytga berishni boshlaydi bu yerda. Shunaqa, endi kimga qanaqa, шлакоблок dan bo'lsa ham bo'laveradi. Biz endi bizga ma'qul kelgani пеноблок bo'ldi. Пеноблок dan qildik. Xo'p, потолок qildiramiz. Ana mana o'sha 50 million, 55 millionga tushadi. И keyin biz 3 ta usta ishladi, to'xtamay. 3 ta usta 3 ta usta qanchada bitta ishladi. Примерно hozir Примерно mana shu. Bitta usta hozir bitta odam o'rtacha Ustani puli ham kiradi 50 millionni ichida. Ustani 50 puli ham- millionni ichida ustani puli ham kiradi. Ustani ham Ustani puli aytib ham qo'yay. kiradi, ha. Ha, ustani puli ham normal pul bo'ladi. Masalan, Bittasi usta odam bo'lsa, fasonlik emas, usta odam bo'lsa 300 mingdan ishlaydi. Ha, kuniga 300 ming. Kuniga 300 mingdan pul ishlaydi masalan. To'g'risini aytaverish kerak, mana shu yerda 3 ta usta ishladi, kuniga 300 ming so'mdan pul. Xo'p, bu qo'ramiz. Necha kun ishla mana shuni qanchada bitirdilar? Общий mana shu tagidan noldan uni ko'targanlar. Xo'p. Nuriddin to'g'risi hozir kallam joyida emas, to'g'risi necha kun ishlagani aniq emas, lekin 9 million Ustani ag'i bor, o'ziga ha, ustani 9 o'ziga million ketdi. Usta puli bir 9 million ketdi-da. Ha, 3 kishi, 3 kishiga bo'linadi. 3 kishiga bo'linadi endi uni masalan. Usta ishlab. Примерно bir 7 kunmi, 8 kun ishlagan bo'lsa kerak. Bor mana 10 kun ishlagan bo'lsin. Ha. Ha, 10 kunda mana shu akalar mana shu qo'ramiz bitgan 10 kun ag'bag'ida. Endi o'zimiz ham harakat qildik bu yerda. Ha, Masalan, o'zlaring ham ustalar ishladilar. ketgandan keyin Ha, masalan, aka-uka ustalar mana shu turishini bitirib ketgan xolosda. Mana shu nima deydi? Mana shu стойка sini qo'yib shipirigacha bitirib ketgan mana u ustalar, mana ustun bo'lgan xolosda ustalar bitirib ketgan ustalarda. Ammo oxirini o'zlari Ustun, mana oxirini boshqa usta chaqirib qilingan, masalan, boshqa masalan, bir kun qilingan mana shu oxirda, Oxirida bir oltita kun qo'rani oxirini boshqa usta chaqirib bir kun qilingan. Bir kun qilindi. Mana стяжка sini quyib ketgan. Mana boshida birinchi noldan boshlagan ustalar mana shu пеноблок devorini urib, mayda devorlarni urib ko'tarib chiqqanda, keyin uni ustiga qo'ra qilib, qisqasi mana o'rtada mana bo'lingan joylar ham yo'q edi. Ha, mana Mana shu mana narsalar shunda ham yo'q edi. Tagida mana shu стяжка larni mana ularni quyib, mana ustunni o'zini shipirgacha ko'tarilgan mana narsalar oxirlar bo'lmagan. Aytyapman, mana shu narsa bor edi xolos, mana shu narsalar bor edi xolos. Masalan, ustalar bo'ldi, biz bitta ketdik deganda mana shu narsalar bor edi xolos. Keyin ustalar ketgandan keyin bir kun mana oxirini ustalar qildik. Bir kun chaqirdik, bir kun oxirini bitta usta, boshqa usta qildi. Shunaqa qilib, mana o'rtasini o'zimiz urdik. O'zlaring urdi. O'zimiz urdik o'rtasini. O'rtasi шлакоблок dan bo'lgan, adashmasam. O'rtasi шлакоблок urdik, ha. O'rtasi шлака. Keyin bir kun mana montajiga chaqirdik. Ha, montaj ham bor. Montajini ham endi o'zingiz qilolmaysiz. O'zingizni qo'lingizdan kelmagandan keyin bitta usta chaqirar ekansiz, iloji yo'q. Ha, iloji yo'q, chaqiriladi. Montajini qildik. Ammo u narsani ham o'rganib qo'ygan yaxshi akalar, yigit kishiga 40 hunar xos deganday, ha, uni ham ko'rsatib qo'yganlari ha, yaxshi bo'ladi. Demak, o'rtacha 50 million atrofida расход ketgan. Akalar, shu joyda video tugatamiz. Iloji boricha akalar qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni yetkazib berdik. Qaydir yozib chiqay qolmadi, xudo xohlasa hamma yog'ini Endi ma'lumotni xudo berdik. Xohlasa kimdir shunaqa qo'ra qiladi. Kimdirdir 13 metr emas, 20 metr bo'ladi. Ha, uzunroq bo'ladi misol uchun. Kimnidir joyi torroq bo'lsa, mana 12 metr bo'ladi. 12 metr. 12 metr bo'lsa, mana shunaqa qo'ra tushishi mumkin. Ha. Bo'lmasam, joyi undan ham kamroq bo'lsa, 12 metr emas, mana shu ikkita qo'ra ham tushishi mumkin. Masalan, ikkita qo'ra ham tushishi mumkin. Ikkita qo'rani ham shunga mana shu neshidan bu yog'ini mana shunaqa qilsa bo'laveradi. Ha. Endi kimgadir akalar foydamiz tegan bo'lsa, akalar bitta like bosib qo'yasizlar. Mana Kimdir shunday bitta qo'ra qo'ralar- qilishi mumkin. Hammada har xil holat. Hammada har xil holat bo'ladi. Mana shunday qo'ralarni qurmoqchi bo'lsalar akalar, hammaga ham nasib qilsin. Xudo xohlasa qo'raga bir baho berib qo'yasizlar. Идеальный, xudo xohlasa qo'ra bo'libdi. Videoda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, lekin shunday kirsangiz, mana yerdagilar qo'ylarni chiqarib berib, bor ekan. Beylar, xudo xohlasa Desangiz, qo'ylar yo'lda kelyapti. U bu partiya qo'ydi. Shayga tushirmoqchimiz, xudo xohlasa. Bu yerda yangi video bo'ladi, xudo xohlasa. Ertaga yangi qo'radagilar mana shu yerda bir Xudo video xohlasa qilamiz yangi qo'ylar. qo'ramizda narxlar ham bir o'zgacha bo'ladi. Xudo xohlasa birinchi qo'ylarimizni xudo xohlasa Mana shu arzon qilib qo'l berib qo'yincha yangi qo'rada yengil qilib berasiz. Arzon qilib beramiz yangi qo'rada. Arzon qilib beriladi, xudo xohlasa akalar. Hammaga ham akalar mana shu qo'ralardan nasib qilsin. Kimgadir manfaatli video bo'lgan bo'lsa akalar like bosib qo'yasizlar akalar mana shunday qo'ra qurmoqchi bo'lgan akalarimizga, do'sti birodarlarga tarqatib qo'yish esdan chiqmasin. Yana bitta narsa esdan chiqib qolibdi. Mana shu 6 ta qo'ramiz, a? Ha. 6 ta qo'ramiz. Mana shu obyektimiz. 6 ta qo'ramiz 45 million, 50 millionga tushgan bo'lsa, masalan, 50 millionga deylik. Mana shu потолок i bilan bitishiga 50 millionga tushsin deylik. 50 millionda bitta qo'ra qilmoqchiman deydigan odam bo'lsa, Ha, mana masalan, shunday. ha. Ikkita qo'ra qilmoqchiman deydigan odam bo'lsa, 50 millionni shuni bo'linsa, 50 millionni masalan 6 ta qo'raga bo'linsa, 50 millionni 6 ta qo'raga bo'linsa, bitta qo'raga qancha ketgani chiqadi. Ha, bo'linsa. O'shanga qarab, ha. O'shanga qarab, masalan, ikkita qo'ra qilmoqchi odam bo'lsa, Haligi joy torroq degan. 50 millionda 6 ta qo'raga shunday bo'linsa, bitta qo'raga qancha ketgani chiqadi. Ha, chiqadi. Endi agar Mo'ljal, hamma ham menimcha. bunaqa narsa qilmaydi. Misol uchun, endi ahvoli kimda sharoiti bunday, kimdaki bunday. Misol uchun, endi hozir aynan mana shunaqa suyutlardan qo'yilmasa, endi misol uchun yoritib qo'ygan suyut qo'yilsa, misol uchun, расход i ozroq ham bo'lishi mumkin. Endi aka, 50 millionda mana stashka qilmaydiganlar bor. Ularni Bu ham chiqarib suitni Nuriddin nimaga qo'yganmiz? Bu suitni hamma ham, masalan, bizga o'xshab kechqurun xashak bermaydi-da qo'yga. Masalan, ertalab, обед da kechqurun beradi. To'g'rimi? Qorong'i shumada. Ha, qora shomlarda shom paytda beradi, qo'yni ko'zi ko'radigan paytda beradi, yeydi qo'y shu. Qo'yni agar kechqurun suyut yoqib qo'yadigan odam bo'lsa qo'yga, bunday dumaloq lampochka ham bo'laveradi. Nimagaki bizni bu katta lampochka qo'yganimiz sababi, ertalab biz bozorga chiqamiz. Ha, bozorga Ertalab chiqiladi. ozonda 2da, 1:30, 2da turib bozorga qo'ylarni qodini to'ygizish kerak. Ertalab bozorgadan oldin 1 soat, 1,5 soat oldin qo'ylarga hashak solinadi. Mana suyutni yoqilsa, kechqurun 3-4larda ketadigan bozorga 2larda harakat qilamiz. 2da bu suyut yoqilsa, qo'y xotirjam hashagini yeydi. Ha. Yana bitta eslatma, aka. Kechqurun siz savdogarsiz, misol uchun, bitta ikkita odamlar keladi. Endi qo'yni ko'rish kerak. Qorong'ida savdo qo'ysa, misol uchun, katta kichik ko'rinib qoladi qorong'ida. Buni ko'rsatilsa, endi misol uchun, yorug'roq bo'lib haligi qo'y ko'rinadi. Masalan, uzoqroqdan keladigan odam mo'ljal qilib keladi. Mana shu paytda jo'nasak, salqinroq yetib boramiz, 4-5larga deydi. Yo'lda nimadir holat bo'lishi mumkin, kech qolib ketishi mumkin. To'g'rimi? Kech qolib qorong'ida yetib kelgan. To'g'risiga klientlarimiz qorong'ida yetib keladigan klientlar ham bor. Ha, ko'p, ha, Ha, misol masalan. uchun, endi Mana salqinroqda joy deb. Haligi Shunaqa mana malaylarga, masalan, olsa Qur'on suyutini shuni yoqsangiz, mashalarga ham yorug'i tushadi. Kechqurun keladigan klient bo'lsa, qo'yni chiqarib yuborsak, masalan, klient ham adashmaydi. Qo'y olishda, masalan, kechqurun qanaqa ko'radi, xotirjam qo'yni ko'rib olib ketishadi. O'sha taraflarni ham o'ylanganda endi. Ha, o'sha taraflarni o'ylangan. Endi akalar, bu suitni kattaroq qo'yish sababi mana shu narsa. Endi o'zlaringda sharoitlarga qarab suitni tanlab qo'yaverasizlar. Aynan suit emas, endi misol uchun boshqa narsa, boshqa narsalar qo'yishlar mumkin, akalar. Endi biz shu qo'limizdan kelgancha shu qo'rani qildik. Xudo xohlasa, yaxshi bo'ldi. Endi kim qanaqa, kommentariyaga o'zlaringni fikrlaringni yozib ketaysizlar. O'xshagan joyi bo'lsa, ya o'xshamagan joyi bo'lsa, kimdadir, endi kimdir usta odam ham ko'radi bu videoni. Fikrlar bo'ladi. Qanaqadir fikrlar bo'ladi. Masalan, biz ham rosa o'yladik, o'ylagan narsamizni, fikrlarimizni qildik. Masalan, qo'ldan kelgancha shuni shu narsani qildik. Xudo xohlasa, kimdadir qanaqadir fikrlar bo'lsa, mana bu yerga bunaqa qilish kerak yo boshqa yerga bunaqa qilish kerak deydigan odamlar bo'lsa, kommentariyaga o'z fikrlarini yozib qo'ysalaring, Unga Xudo qarab xohlasa, endi unga qarab qo'shadigan harakat joylarni qilamiz, ha. qo'shib, endi misol uchun, buni потолок qilamiz deyishyapti akalar. Unga ham o'z fikrlaring bo'lsa, misol uchun, manondan qilsang bunaqa Ha, masalan, потолок dan ham bo'ladi degan. Бордан qilinamiz deyapmiz. O'rtasiga фольга tashlaymiz deyapmiz. Qanaqadir holat. Endi masalan, issiq o'tkazmaydigan narsa, masalan, mana bundan qilsalaring, Xudo xohlasa, yaxshi bo'ladi deb hamma kommentariyada o'z fikrlaringni qoldirib ketsalaring, Xudo xohlasa, Uni bizga ham manfaatli video bo'lib qoladi deb o'ylaymiz. Nimagaki, biz ham o'yladik. Rosa o'zimiz hammani fikri o'zi uchun to'g'ri deydi. O'zimizni fikrimiz bilan hamma narsani qildik. Endi masalan, hammani fikrini eshitsak, Xudo xohlasa, yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Hammani Kommentariyalarga o'z fikrlaringni bildirib qoldirsalaring yaxshi bo'ladi. Endi akalar, bunaqa ham iloji boricha arzonroq bitgani yaxshi. Потолок ham arzonroq bo'lsa, foydali bo'ladi. Misol Ham uchun sifatli, ham narxi qulay narsa bo'lsa, yaxshi bo'ladi. yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Endi hamma narsani shunga qarab qildik biz ham, ham sifatli, ham narxi qulay narsa qildik. Endi akalar, misol uchun, sifatli narsa. Qimmatroq bo'ladi-da. Ha, ag'i ham bor, xudo xohlasa haligi. Arzonlari ham bor. Narxi arzon tushadi deb haligi bo'lmaydigan narsani qo'yib, ertaga bitta qo'y boqaman deyishsa, bittasi tushsa buzib yuboradigan bo'lsa, ikki martalab qo'ygandan o'sha narsani bir marta yaxshisidan qo'ygan ya. Ha, ko'p yil xizmat qiladi xudo xohlasa. Akalar, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha videomiz shulardan iborat. Yoqqan bo'lsa bitta-bitta like bosib, tanish birodarga tarqatib qo'ysangiz chiqmas.